If you sell 10 containers of pallet jacks within 3 months, the founder of the company will personally give you a Mercedes G-Wagon as a gift, wishing you success. 10 ta konteyner bo'lsa, 10 ta konteynerda. Demak, bozorni sindiramiz. Bozorda спецтехника sotadigan aka ukalar, oyiga 10 ta konteyner sotishim kerak. Yo man bilan birga ishlanglar, yoki manga raqobat qilinglar. Bozorni lekin baribir sindiraman. Xitoydan 10 ta konteyner olayotganimni hisobiga shu darajada arzon olamanki, Xitoy narxida beraman sizlarga. O'zbekiston hududida спецтехника ni mandan arzon beradigan odam bo'lsa, o'sha kelayotgan gelikka o'sha odamga подарка qilib yuboraman. Man berayotgan narxlar faqat оптом ga emas, donaga ham. Mani narximdan arzonroq yoki mani narximda topsanglar ham, bitta рохли подарка ga berib yuboraman. Okalar, gapimni diqqat bilan eshitinglar. Рохли karrasi bormi, штаблёр, avtomat, полуавтомат, рохли ni standart, нестандарт i, gilam ko'taradigani, hammasi mandan arzon narxda yo'q. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hamkorlik bo'yicha yana videolarda ma'lumot berib o'taman.